Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, bormisiz, omonmisiz? Siz hozir ayni daqiqalarda bizni tomosha qilib turgan bo'lsangiz, demak siz Shahriyor Vlogs YouTube kanalidasiz. Videomizni ko'rishdan avval bitta like bosib qo'ying. Bugun ham biz yana bir onajonimizni, ya'niki farzandlari musofir yurtda yurgan aziz onajonimiz Robiyaxon onajonimizni tavallud ayyomlaridan tabriklash maqsadida tashrif buyurdik. Bugungi tavallud ayyomlari boshqacha tarzda o'tishi uchun bizga musofir yurtda yurgan farzandlari Mardon akamiz, Muzaffar akamiz aytib o'tdilarki, onajonim 63 yoshga, payg'ambar yoshga kiryaptilar. Ularni chiroyli tarzda tabriklab, bugungi tug'ilgan kunlarini o'zgacha tarzda o'tkazinglar deya bizga iltimos qildilar va biz ularning iltimoslariga labbay deya javob bergan holatda qo'limizdagi Qur'on Karim to'plamlari, qolaversa Jannatim onam deb yozilgan ushbu guldastani jonli ijrodagi taronalar bilan ularga taqdim etib xursand etishga harakat qilamiz. Demak biz Robiyaxon onajonimizni tavallud ayyomlari bilan tabriklash uchun ularning xonadonlariga kirmoqdamiz. Bu yerda mana Muzaffar aka sizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bugun faqat sekinroq gapirasiz, o'zlaringiz eshitib qolmasinlar. Bugun uyingizda shodiyona kun ekan, Robiyaxon onajonimiz tavallud ayyomlari ekan. Hozir mana sizga qizimiz tort beradi. Ushbu tortni Robiyaxon onajonimizga chiroyli tarzda o'zingiz taqdim etasiz, xo'pmi? Hozir bizni tinglab turgan farzandlaringizga, qolaversa Robiyaxon onajonimizga chiroyli tilaklaringiz bo'lsa, ayni paytda yo'llab o'tishingiz mumkin, marhamat. Robiyaxon, uzoq umr tilaymiz. Chirbeli 79 bo'lsa, 70 payg'ambar yosh. Uning yoshi bilan tabriklaymiz, payg'ambar yoshi bilan. Dallarimiz boshiga sog' bo'lsin doimo. Biz ham boshimizga sog' bo'lsin. Menimiz yuzdan oshsin. Biz ham doim yonimizda bo'lsin, biz ham ular bilan birga bo'laylik. Rahmat. Qolgan tabrik so'zlaringizni o'zlarini oldilarida aytib o'tasiz. Demak, biz ayni daqiqalarda aziz kuzatuvchilar bizni kuzatishda davom eting. Biz ularning xonadonlariga jonli ijrodagi taronalar bilan kutilmaganda tashrif buyurmoqdamiz. Qani ketdik. Aziz hamyurtlar, siz chet elda turib o'z yaqinlaringizni unutilmas kunlar bilan qutlamoqchimisiz? Unda YouTube platformasidagi Shahriyor Vlogs kanalining ijodiy jamoasi sizga yaqindan ko'maklashadi. Tug'ilgan kun, yubiley va shu singari turli xildagi marosimlarda sizning nomingizdan chiroyli she'riy va musiqiy ssenariylashtirilgan tabriklarni taqdim etib, anvoyi gullar va esdalik sovg'alaringizni yetkazib, xursand qilamiz. Hoziroq ekraningizda ko'rib turgan telefon raqamlariga murojaat qilsangiz bo'lgani. Unutmang, yaqinlaringiz dilini shod etib xursand qilish eng yuksak e'tibordir. Shahriyor Vlogs YouTube kanali hamisha siz bilan birga. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdur. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdur. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdur. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdur. Menga otini tark etmas, menga birodar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdur. Menga otini tark etmas, menga duyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdur. Qalbimda tilagim bedor, onajonim rahmating bor. Yuzlari nurli onam bor, ko'zimning nuri onamdur. Qalbimda tilagim bedor, onajonim rahmating bor. Yuzlari nurli onam bor, ko'zimning nuri onamdur. Omonatim onajon, g'animatim, omonatim onajon. Yo xofalak menga bag'ri tosh keldi, suyalganim g'animga yo'ldosh keldi. Omad ketsa hamma kuldi ustimda, faqat sizning ko'zingizga yosh keldi. Omonatim onajon, g'animatim, omonatim onajon.
Hamma-hammaga assalomu alaykum. Bugun mana shu faizli xonadonda shodiyona kun ekan, ya'niki Robiyaxon onajonimiz sizda tug'ilgan kuningiz ekan, to'g'rimi? Topingchi, biz kimning nomidan sizni tabriklashga keldik? Qaysi o'g'lingizni? Albatta, albatta. Musofir yurtda yurgan o'g'illaringiz, keliningiz, nabiralaringiz nomlaridan biz tashrif buyurdik. Mardon akamiz, Maqsud akamiz sizga salomlarini aytib yubordilar va tabriklab qo'yishimizni iltimos qildilar. Mana bu Jannatim onam deb yozilgan ushbu guldasta siz uchun aziz onajon qabul qilasiz. Qarsaylar sadosi ostida. Qolaversa eksklyuziv tarzda hozir Muzaffar akamizdan shirinlik tortlarini qabul qilasiz. Marhamat, qarsaylar sadosi ostida topshirib qo'yamiz. Doimo sog' salomat bo'ling aziz onajon. Muzaffar akamiz bilan birgalikda farzandlarni duo qilib yursang hech qachon charchamang. Muzaffar aka, ya'niki otajonimni ham xursand qilinglar deya Mardon akamiz iltimos qildilar. Ushbu Qur'on Karim to'plamini Muzaffar akamizga topshirib qo'yamiz. Marhamat aziz otajon. Nasib bo'lsa namozlarda farzandlaringiz duo qilib yurib, ularni har doim ishlari o'ngidan kelishlarini so'rab yursangiz, nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Hech qachon ota-ona farzandiga yomonlik tilamaydi. Shuning uchun har doimgidan-da ko'ra yaxshiroq duolaringizda ularni eslab tursangiz, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Aziz onajon, xursand bo'ldingizmi? Bugungi payg'ambar yoshiga yetgan ekansiz. Payg'ambar yoshlari albatta sizga muborak bo'lsin. Muzaffar akamiz bilan birgalikda yuzlardan oshib yurishingizni sizdan so'rab qolamiz. Yaratgandan ezgu niyatlaringizlar ila sizga uzoq umr so'rab qolamiz. Doimo sog' salomat bo'ling. Rahmat. Kelinglar, hozir mana mehmonlarimiz. Minnatdorman. Uylarga shunoqun deb tinglar, marakalar ko'p bo'lsin sizlarga hammalaringiz. Rahmat kattakon. Baxtlaringiz bo'lsin. Rahmat onajon. Hozir sizni hurmatingiz yuzasidan, qolaversa Muzaffar akamizning hurmatlari yuzasidan mehmonlar tashrif buyurganlar. Kelinglar, hozir barcha mehmonlar bilan birgalikda sizni tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz. Bo'ladimi? Marhamat. Onajon, doimo sog'-salomat bo'ling. Bularning hammasi sizni va Muzaffar akamizning xursandchiliklari uchun edi. Doimo xursand holatda yuring. Albatta ko'zingizda hech qachon yoshlar bo'lmasin. Yosh bo'lsa ham quvonch ko'z yoshlari bo'lsin hozirgidek. Farzandlaringizga qanaqa tilaklaringiz bor? Marhamat, ularga yo'llab o'tishingiz mumkin. Bechalarimni umr uzoq bo'lsin. Uzoq musofir yurtlarga yuribdi. Tan jonim sog' bo'lsin. Nimaki niyatlari bo'lsa hammasi amalga oshsin. Ikki o'g'limni ham, nabiralarim, kelinlarim, farzandlarim, qizlarim, aka-ukalarim, do'm-jigarlarim, sizlarni hammalaringiz xush kelibsizlar. Yanagi yillarga nimani ko'payishib o'tirish. Xudoyim taqdir qilgan bo'lsin. Bacha binolarimga yana bir bor rahmat aytaman. Ta'zim qilaman. Rahmat kattakon, rahmat. Rahmat sizga ham rahmat. Dunyo turguncha turing. Mana shu Muzaffar akamizdan endi hozir chiroyli tilaklarni tinglab o'tamiz. Ana undan so'ng sirli yana bir Mardon akamizning iltimoslariga binoan sirli joylarga o'tamiz bugungi tabrigimiz. Marhamat. Mana bugun bolalarimizni o'tiring, o'tiring bemalol. Mana payg'ambar yoshiga yetdimiz. Yuzdan oshsin. Zamon qatorida bo'laylik. Bolalarimiz o'shiga to'g'ri bo'lsin. Rahmat, sog'lik. Doim birga bo'laylik hamma. Rahmat kattakon. Nafasdan ufuradı rayhanlar Nimet kılsan klavyesin yamanlar Ben otamdan boyman çünkü otam var Braderim davrin kildi sürüp boy Kimsin yalar gururlanı vurup boy Kara devlet bul iveslikin körüp boy Min otamda boy var çünkü otam var İzlerimi boylam yürgen kadem var Baktım çoğuna gel kaçca adam var Otasını davrıda boy digerler Yok ben otamda boy var çünkü otam var
Onam bilan birga davron sursinda. Men otamdan boyman chunki otam bor. Izlarimni o'ylab yurgan adam bor. Baxtli bo'lmagan odam bor. Otasi davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Hozir bizning musofir yurtda nabiralaringiz kuzatib turibdilar. Muzaffar akamiz, albatta Mardon akamiz tomonlaridan chiroyli tilaklar, istaklar aziz otajon onajonlariga qolaversa sovg'alar yo'llandi. Ana endi hozir nabiralaringizga chiroyli tilaklaringiz bo'lsa, bemalol yo'llab o'tishingiz mumkin. Xudo avval umr dunyoni tinchitsin. Sağ salamadın versin, sağlık versin, salamadın versin. Hemşe işleri geri bozulsun. Öyle kulü cüredigen, birisine doyup, hemenleri sağlık, salamadın. Ruhcan siz yok, zor bulmuşsa, salamadın dilerim. Umurunuz zor bulsun, sağlığınız yaptırmışsın. Hemşe niyet diyen niyetleri erişin. Hammamız dinliyoruz. Sen sağlık salamadın bizim. Amin. Allah. Allah. Doimo mana shunday duo qilib yursak hech qachon charchamang. Har doim farzandlar baxtiga omon bo'ling Robiyaxon onajon. Doimo sog'-salomat bo'ling. Mardon akamiz aytib o'tdilarki, biz borardik, lekin farzandlarimizni imtihonlari bor. Rossiyada imtihon topshiryapti. Albatta ular duo qilib tursinlar dedilar. Shuning uchun biz bora olmadik dedilar. Shuning uchun albatta har doim nima bo'lgan taqdirda ham ular musofir yurtda, uzoq yurtlarda bo'lgan taqdirlarda ham qalban siz bilan birgalar. Mana shuni bilib qo'yishingizni ular iltimos qilib so'rab qoldilar. Yana bir niyatlari bor ekan. Ular niyatlari shunday iborat ekanki, nasib bo'lsa Muzaffar akamizni sizni haj safarlariga yuborish. Albatta niyatlari bor. Yetkazsın diye biz hamle yapılıp olamız. Ota ona deyip yığlamagan yürek yürekmez. Ota onamsız kırsan cennet gerekmez. Kuz yaş döker menin kılgen nolam uçun. Ozi yemeği değil fakat bolam uçun. Men vereyin savabımlı ular uçun. Cennetlerden ozge tılak tılak yemez. Ota onamsız kırsan cennet gerekmez. Makka-i Madinaga o'zim olib boray. Yuragimga Alloh nomin solib boray. Otamning ham, onamning ham duosin olay. Yulduz oysiz falak falak emas, ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Ushbu farzandlaringiz tomonidan aytilgan so'zlarni qabul qilasiz aziz onajon. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Mehmonlarimizdan tilaklar bo'lsa, bemalol yo'llab o'tishlaringiz mumkin. Kimdan boshlaymiz? Hammalar xush kelibsiz mana bu Muzaffar akam xonadonlariga. Mana shu to'yda bo'lishimizda va sanani yangamlarimiz olmuş uch yoshni to'ldirdilar. Olmuş ikin to'ldirib, olmuş uch yoshga. Payg'ambar yoshi ekanlar. Payg'ambar yoshiga hammaga nasib qilgan bo'lsin. Hammani xonadon mana shunaqa payg'ambar yoshlarini qilaylik. Hammani xonadon tinchlik omon bo'lsin. Musofirlikda yurgan o'g'il qizlarimiz omon bo'lsin. Shu yangam bilan akamni ko'ngillariga nima niyatlari bo'lsa niyatlariga erishsin. Mana quda bo'g'imni yoshlariga kirsinlar, qaynotalarimni yoshlariga ham o'tib ketsinlar. Bana chaqalarni nabiralarni tangga qolib ketsinlar. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin payg'ambar yoshi. Salomat bo'lsin. Mardon, privet. Hamesi. Sağ olun.
ta hayot kechiringil oxlam. Devalar, farzandlar, vaqtini, taxtini ko'rishimga doimo nasib aylasin ilohim. Xonadoningizga faqat yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin, murod dasturxonlar yozilsin ilohim. Yaxshi kunlaringizga ilohim sherik bo'lib yetishlikdagi nasibingizni aylasin ilohim. Shu bugun oltin bilan bo'ylarga yig'ilishgan hamma insonlar nimaiki tilaklari bo'lsa tilaklari amalga oshsin. Hammalarga ulkan ulkan zafarlar tilayman. Dunyomiz tinch bo'lsin. Mustaqil O'zbekistonimizga ko'z tegmasin. Hammalar sizga katta rahmat. Xush kelibsizlar oltin bilan bo'ylarga. Assalomu alaykum hammalarga. Mana bugun yangi omonlar amakimni Pardonjonni kelinni uylariga bugun ana tavallud kunlari yangi omonni avvalom bor yangi omonga sog'lik salomatlik tilayman. Shuni boshlariga o'tinmalar sog' bo'lsin amakimni barcha hamma sog' salomat bo'lsin. Qanday go'zal ulug' kun. Quvonchlardan to'liq kun. Yayrang bugun madonni uyiga yangi omonni tug'ilgan kunlar. Kim tashkillashtirgan bo'lsa katta rahmat. Tilim birlarga minglasin. Sog' salomat bo'linglar. Tishni narxlardan tabrikladi. Rahmat. Tabriklayman. Ilim boshimizga sog' salomat bo'linglar. Gulim dedim, gul qismatin xazon ekan. Dilim dedim, dil ham yo'q va iron ekan. Baxtim dedim, baxtning o'zi armon ekan. Vujonim siz siz eng totli hayotimsiz, qoqilganda sevinch otli najodimsiz. Tuyg'ularim yuragimga sig'may qoldi. Orzularim yosh boshimga balo soldi. Qayg'ularim meni asir etib oldi. Vujonim siz, siz eng totli hayotimsiz, qoqilganda sevinch otli najodimsiz. She'rlar bitay satrlarga sig'madingiz. Yutug'imda yo'q kulib, yo'q yig'ladingiz. Ko'z yosh to'ksam qalbingizni tig'ladingiz. Vujonim siz, siz eng totli hayotimsiz. Qoqilganda sevinch otli najodimsiz. Alloh bersa sizga atab doston bitay. Omad bersa qadringizni oson etay. Mayli, mayli shu dunyodan armon bilan o'tay. Vujonim siz hayotimsiz. Qoqilganda sevinch otli najodimsiz. Hammalar xush kelibsizlar. Akamni kengam o'g'lilar. Baxtimizga sog' bo'ling. Barchalarni boshiga sog' bo'ling. Akam o'g'illariga sog' bo'ling. Hammalar xush kelibsizlar. Barcha mehmonlar bilan birgalikda ular raqsga tushsinlar dedi. Iltimos qildilar va biz albatta hozir sho'x taronaga navbat beramiz. Barcha-barchani raqsga chorlab qolamiz. Bo'ladimi shunaqa? نور بدیدن ایمن بیا مختوب در اومد بیا عزیزم بیا صبرم سر اومد بدیدن ایمن بیا مختوب در اومد بیا عزیزم بیا صبرم سر اومد میدونی قلبم آروم نداری دوستی نیمن کی بیقراری زنجیری با کن زیب و دیوانه ایمن چشم انتظارم بیا بی خانه ایمن تو امیدی منی بذار مردم بدونم همه عشق تو را دو چشمی من بیخونم تو خورشید من من ذره مختاجی دارم بیا گرمی به دل به جانی من اگرچی دارم فقط یک روزی تو جدا میشم که تو یگاره میدونی قلبم آروم نداریم دوستی نیمم کی بیقراریم زنجیری با کن زیب و دیوانه ایمم چشم انتظارم بیا بی خانه Ibrahim Nur Bio mahtob dar umat Bio azizam Bio
sabram sar olmaz. Bididen iman, biyo mahtop dar olmaz. Biyo azizem, biyo sabram sar olmaz. Raqsga tushgan hamma-hamaga rahmatlarimizni izhor etamiz, lekin Robiya onajon, biz aytib qo'yaylik, sizni farzandlaringizdan va Muzaffar akamizdan xafamiz. Nimachi? Nimaga desangiz, bizga yoshingizni aniq aytmabdilar bular. Bizga 63 yoshga kiryaptilar dedilar, lekin siz yurishingizdan, turishingizdan 18 yo 19 yoshga o'xshaysiz. Necha yoshga kirsangiz ham farzandlaringizni duo qilib yuring. Ota-ona duosi bevosita Alloh taologa yetib boradi. Hozir mana ota-onamizdan chiroyli duolar tingladik. Bizni o'zimiz juda ham xursand bo'ldik. Mana qanday bo'lsa? Endi kelomadlar. Mayli. Bizning nomimizdan qolaversa, farzandlaringiz nomlaridan salomlaringizni aytib o'tasiz onajoningizga. Muzaffar aka, endi kelib farzandlaringizni bir shirin duoingiz bilan o'zingiz siylab qo'yasiz. Marhamat. Dünyamız kulu desen, tekensör çimçilik desen, farzandan zor bir kadarda ne niyetlerle işletken, sen niyetlere girişsin, birilerini duyuyorlar, biz niyetle erişip, uçlarını tugatıp gelip, bana bizden yurtlara yakşı insanla bir yetişsin. Kim ne yakşı niyetlere girişsin, biz niyetlere girişsin, onlarımız zor umur, sıhhat salamatlığını dilerimiz, doyum boşumuzga boş, sol besin bunlar. Ne diyeyim? Doğru yaş gününde bir senene Çin'e yolunuz hem kesin sok salamat. Amin. Rabbana adına fitrin ya sana tevat okrata sana tevat. Kina zıbanına bir rahmet ki. Marhon akamiz, Maqsud akamiz, Ramon opamiz nomlaridan, butun nabiralaringiz nomlaridan tabriklab qolamiz. Nasib bo'lsa, mana shu fayzli xonadoningiz bor ekan, Muzaffar aka. Mana shu fayzli xonadonga ular kirib kelganlarda, ularni quchoq ochib, peshonalaridan o'pgan holatda qolishlariga nasib bo'lsa, salomat bo'linglar. Aziz ham yurtlar, siz chet elda turib o'z yaqinlaringizni unutilmas kunlar bilan qutlamoqchimisiz? Unda YouTube platformasidagi Shahriyor Vlogs kanalining ijodiy jamoasi sizga yaqindan ko'maklashadi. Tug'ilgan kun, yubiley va shu singari turli xildagi marosimlarda sizning nomingizdan chiroyli she'riy va musiqiy ssenariylashtirilgan tabriklarni taqdim etib, anvoyi gullar va esdalik sovg'alaringizni yetkazib, xursand qilamiz. Hoziroq ekraningizda ko'rib turgan telefon raqamlariga murojaat qilsangiz bo'lgani. Unutmang, yaqinlaringiz dilini shod etib xursand qilish eng yuksak e'tibordir. Shahriyor Vlogs YouTube kanali hamisha siz bilan birga.